Selam herkese, selam sular bela. Şerif Sipay kanalda yangi videoya hoş geldiniz. Granny bir oyun oynayacağım. Kanalda 2 3 ve 4 kısımlar çıkan, lakin legendar Granny bir çıkmayan. Köpçülük izohlarda soruştu ve bugünkü videoda Granny bir oyununu birgelikte oynayımız. Like bas kolap turing. Kanalga abone bolganlarga rahmat. Abone bolmaganlar, abone bol qonoqçalarni yoq qo'ying va bu men uchun yangi yilga eng zo'r sovg'a bo'ladi. Kanalda tezroq boshladik. Day number 1 demek birinci kunni boshladik. Ushbu qo'rqinchli uydan tezroq qochib ketish kerak. Tezroq tur. Va nihoyat turda birinchi navbatda fanalikni olish kerak. Buning ichida nima bor? Hech nima yo'q. Bunisida hech nima yo'q. Bu xonada o'zi hech nima yo'q. Boshqa xonalar voy granimi? Voy grani. Darrov keldi. O'zini o'ynashga qo'yib bersa bularni. Xo'p, ularni ochib ulguramanmi? Ochaman. Cheng ko'ter buni olamiz. Bunda hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Zavonovka hech nima yo'q. Buni ochamiz. Kelmayapti. Ha, yo'q, kelyapti. Buni ochib ulgurib qolamanmi? Hech nima yo'q, bo'ldi, qochamiz, qochamiz. Yonimda yurdi. Buni kesamiz va podvalda yana bittasi bor, o'shani ham kesish kerak. Kuz-kuz tezroq bo'ldi, podvalning tagiga kiramiz. Yo, podval tashqariga chiqish mumkin bu yerdan. Birinchi bo'lib, ozgina bo'lsa ham eshikni ochishga qadam bosdik. Bo'ldi, tashqariga chiqamiz endi. Tashqarida ham narsalar bordir. Oy, tashqari juda ham shovqin. Bu yerda hech nima yo'q. Chiqamiz. Voy, Granny tashqarida emasmi? Xo'p, bu oynadan kirish mumkin, bu yerdan kiramiz. Yangi versiyasi menga juda ham yoqdi. Ko'p narsalar qo'shilibdi. Shkaf, shkafda hech nima yo'q. Buni bu yerga qo'yamiz. Voy, voy kulyapti. Nega kulyapti? Agar ushlab olsang kularsan. Men ushlamadim. Oo, kod, kod topdim bo'ldi. Eshikka taqamiz buni. O, uje ikkita narsasini bojardik. Hali ko'p narsasi bor lekin. Buni bu yerga otamiz, podvalga chiqamiz. Podvalda emasmi? Buni tagiga kirish kerak. Yo'q, chiqamiz. Mashina, avtomobil bor buni pastida. Voy, qonim. Kulini qonim. Kelmayaptimi? Karki. Aynet kar. Buni ichidan narsa chiqish kerak. O, avtomobil, avtomat yarimni topdim, bu yerga qo'yamiz. Voy, Granny kelyapti. Avtomobilga hali ko'p narsa kerak. Lekin men eshikning ikkita narsasini ochdim, shuning uchun asosiy eshikdan qochishga harakat qilaman. Buni ichida hech nima yo'qmi? Agar ushbu video 1000 ta like qilsa, ekstrem rejimga qo'yib o'layman. Bo'ldi, ketamiz, buni ichida hech nima yo'q. Asosiy eshikning ikkita narsasini ochdim, shuning uchun asosiy eshikdan qochishga harakat qilaman. Buni ostiga kiramiz. Tepaga. Tepada qush bo'lish kerak. Bu tarafdamidi? Voy, rasm, hozircha rasm kerak emas menga. Hech nima yo'q, o'zi narsalar ekan. Ko'p narsa kerak, lekin men faqat ikkitasini topdim. Buni ichidami? Hech nima yo'q, hech nima yo'q. Buni ostiga kiramiz. Buni ostida ham narsa chiqish mumkin. Yo'q, hech nima yo'q. Ochil. O, yana avtomat yarimini topdim. Avtomatni bo'laklardan boshqa hech nima chiqmayapti. Xo'p, menga avtomat ham kerak bo'ladi. Granny'ni ochish uchun mazza qilib otgim kelyapti. Hammasini yesaymiz va Granny'ni otaman ushbu avtomat bilan. Kelmayapti. Pastga tushamiz. Podvalda avtomat. Avtomobildan qochsammikin yoki asosiy eshikdan yoki pastga umuman podvalda anavi yaramas to'ng'iz yuradigan joydan qochish ham mumkin. Uchtasidan bittasidan qochaman. Xo'p, endi bittasi qoldi. O'shani ham olib kelish kerak. Buni ichida hech nima yo'qmi? Hech nima yo'q. Bo'ldi, tepaga ketamiz. Avtomat yarimdan olish kerak. Mana bir bo'lagi. Endi o'shani olib borsak hammasi quraladi va o'qni olamiz va Granny'ni otamiz. Voy, Granny kelyapti. Voy, Granny kelyapti. Tezroq avtomatni olish kerak. Tezroq yugur. Ulgursam kerak. Albatta ulguraman. Bo'ldi, olamiz, o'qlaymiz. Bu yoqqa ke, yaramas. Voy, ko'ramiz hozir kim kulishini. Bitta otaman, keyin umuman kulolmay qolasan. Necha daqiqa turardi agar otsam? 2 daqiqami? Voy, tepaga qochib ketdi. Sezib qoldim endi avtomat borligini. Qopqon qo'yapti. Yordam bermasa kerak bu qopqon. Salom. Otsam ikin, otmasam ikin. Hozircha otmayman. Chunki meni qo'llamayapti. Agar qo'llasa otaman. Buni ichida kod bor edi. Bo'ldi, bu yerda hech nima yo'q. Ikki raqam. Oo, buni topdim. Bu menga kerak bo'ladi. Hozir Granny'ni otamiz va buni olib tashqariga chiqamiz. Granny qani? Granny. Hop, qopqonga tushgim kelyapti. O'zim xohish bilan ham qopqonga tushdim. Granny qani? Salom. Mana. Bo'ldi, avtomat hozircha shart emas. Buni olamiz va quduqda yuboramiz. Quduqdan narsa chiqadi. Bu yerda hech nima yo'q, bo'ldi, tashqariga chiqamiz endi. 2 daqiqaga uxladi. Endi men bemalol yurishim mumkin. Ay, shundan keyin yana avtomatdan foydalanamiz. Tezroq bo'la qol, bu yerdan nima chiqish mumkin? Oo, hammer, bolg'a chiqdi. Bolg'ani olamiz. Pastga ketdik. Endi bu bolg'a bilan ko'p narsa qilsa bo'ladi. Qochib tur. Futbol o'ynab ketdim. Xo'p, pastga tushamiz. Shu yoqda shu hammer bilan foydalanish mumkin bo'lgan joy bor. Taxtalar bor, o'shalarni olish kerak. Mana birinchi joy. Voy, yo, shu yerdan sig'amiz. Nima bor? Oo, special key, bu menga kerak bo'ladi. 3-chi qavatda, eng tepadagi qavatda narsa bor, o'shanga taqish mumkin. Bu yerda o'rgimchak bor. Buni bu yerga qo'yamiz va bolg'ani olamiz. Bolg'a hali kerak bo'ladi juda ham menga. 3-chi qavatda ham foydalanamiz buni. Bo'ldi, tepaga ketdik. Granny uxlayaptimi yoki uyg'onib qoldimi? Bemalol yurishimiz mumkin. Avtomatni olish kerak. Menimcha hali uyg'onmadi, chunki ovozini eshitmayapman. Voy. Sekinroq, buni ichida nima bor? Yo'llarni ko'rmagandim. Granny yo'q.
ichida hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Osongina chiqmaydigan bo'lib turansalar. Ha, hali kitobni ham topmadim. Kitob ham kerak menga. Bo'ldi. Buni ichida nima bor? Oho-ho, weapon key bilan ana bu dropni olish mumkin. Bo'ldi, Granny. Yo'q, 3-chi qavatga ketdik. 3-chi qavatda bo'lg'a bilan foydalanib taxtalarni olib tashlaymiz. Voy, qanaqa shovqin bu? 1 2 3. Bo'ldi, buni olamiz va bu yerga qo'yamiz. Yaxshi ketyapmiz. Umuman Granny menga tega olmadi. Professional bo'lib ketdik. Oh, cutting players. Bu menga hozir kerak bo'ladi. Bu yoqqa o'tganda uning kamera bor joyda kesadi. Voy, sekinroq. Meni ko'proq ovozlar qo'rqityapti. Granny umuman qo'rqmaydi. Bo'ldi, buni olamiz. Bu podvalda kerak bo'ladi. Boshqa hech nima yo'q. Voy, meni qamab tashlabdi. Lekin qochish oson. Bu Granny hech nimani eplay olmaydi. Voy, sekinroq. Ha, endi kelyapti. Bo'ldi, kutamiz ozgina. Hozir bu yerda o'tolmasa kerak. Ha, o'tolmadi. Uni otvoramiz. Bo'ldi, qochdik. Pastga. Voy, pastga. Weapon key'ni ochamiz va weapon key bilan dropni olish kerak. Bo'ldi, bu ovoz to'xta. Juda ham yoqimsiz ovoz bu. Drop. Bittasini olamiz. Bo'ldi, endi Greyda umuman qo'rqmasak ham bo'ladi. Qani? Qayerda? Ularni ko'ramiz. Hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Ko'p narsalar qayerda o'zi? Barchasi podvaldami? Buni otamiz. Atverka kerak menga. Voy, hozir Granny kelib qoladi. Buni olamiz. Grannyni otib oling. 2 daqiqaga uxlatib oling. Keyin bemalol yuramiz. O, kelyapti, salom. Mana qo'limdagini ko'rmayapsanmi? Nega o'ylaysan? Atverkani olamiz. Bo'ldi. Podvalga ketdik. Podvalda ochadigan joy bor. Juda ham zo'r narsa chiqsa zo'r bo'lardi. Kiramiz ostiga. Bo'ldi. Ochamiz. Ochildi. Karki, avtomobil kaliti. Avtomobilni orqasini ochish mumkin bu bilan. Orqasidan ham narsa chiqishi mumkin. Ko'ramiz. O, qushning ovqatini topdik. Menga masterki juda ham kerak edi. Bo'ldi. Bird seed. Granny hali ham uxlayotgan bo'lsa kerak. Qushga boramiz, bu ovqatni beramiz. Yaxshi ketyapmiz. Lekin eng yomon ko'radigan narsam anu podvaldagi to'ng'iz. To'ng'izmi, nima deb ataydi uni? Kommentariyaga yozib qoldiring. Shuni yomon ko'raman. Lekin hali undan ham o'tamiz. Granny kelmayapti, bo'ldi. Endi bu ovqatni qushga berish kerak. Bu tarafdamidi? Yo'q, bu tarafda emas. Ha, mana bu yerda qush. Bu yerga ovqatni solamiz. Bo'ldi. Qushni osongina aldash mumkin. Endi menda master key bor. Master key'ni asosiy eshik tagiga otib ketamiz. Eng oxirda kerak bo'ladi menga. Buni olay, Granny uyg'onmadimi haliyam? Pastki qavatga chiqamiz. Endi bu yerdan atverkani olish kerak. Voy, Granny kelyaptimi? Qani Granny? Greening ovozini eshityapman. Ha, bu xonadan narsa olish mumkin turib bilan buni o'tamiz. Tegdi. Birdaniga tekizdim, bo'lda ochamiz. O, bu kerak bo'ladi. Bu yerda hech nima yo'q boshqa. Bitta narsa bor ekan. Hop, buni keyinroq olib ketamiz. Avval o'qimni olaylik. Bo'ldi, bu yerga qo'yamiz buni va buni olamiz. Bu eng tashqarida kerak bo'ladi. Voy, yumalashni. Bo'ldi, tashqariga chiqdik. Voy! Yaramas darrov kelib qoldi. Voy. Shunchaki o'lib ketdim. Umuman o'lmasligim kerak bo'lgan joyda o'lib ketdim. Qocha olmadim. Xo'p, day number 2. 2-chi kun. Buni ichida hech nima yo'q edi, bo'ldi esimda. O'chamiz. Granny jon, salom. Dropim bu yoqdamidi? Dropkini olaman. Grannyni yana otib uxlatamiz 2 daqiqaga. Voy, bu esimdan chiqib ketdi, special key. Bu bilan tepaga borish kerak endi. Xonani ochish mumkin. U xonada o'rginchak bor. Where are you? Granny jon. Ochil, qayerdasan? Va 3-chi qavatga ketdik. Bu yerga taqamiz. Bu ochil, bu xonadagi narsalarni olganmidik? Ha, menga hammer kerak bo'ladi. Hammerni olib ketamiz o'zimiz bilan birga. Granny kelyapti. O'zgina Grannyni kutamiz va bu yoqqa tushib ketish kerak. Rasm. Menimcha rasm hozircha shart emas menga. Hali 4-ta kunim bor. Kela qol tezroq. Voy, qo'l ko'rindi o'zidan birinchi bo'lib. Salom va xayr. Pastga ketdik. Uni olamiz. Hozir uxlab oling, keyin Grannyni otaman. Bu yerda oq bor edi. Oo, kitob bor ekan bu yerda. Hozir Granny'ni otib oling. Keyin kitobni olaman. Podval kalitini olish mumkin. Ana bu. Mana bu kerak emas. Endi kitobni olamiz. 2 daqiqa va 30 sekundga uxladi. Menimcha avtomat bilan otsa 2-2.5 daqiqa uxlar ekan. Bo'ldi, kitobni o'rniga qo'yamiz endi. Granny birinchi versiyada juda ham ko'p vaqtni oladigan bo'libdi. Buni birga olamiz. Oy, sekinroq. Ochamiz, hech nima yo'q. Bo'ldi, u endi kalitni tushirishni kutamiz. Ungacha boshqa ishlarni qilib olish kerak. Voy, yaxshi yotibsanmi? Yo'qol. Menga ana bu kokel bu tura tursin, men birinchi bo'lib bu dropni olaman. Drop deymizmi buni? Xo'p, o'xladim. Ketdik, endi ana 3-chi qavatga kirib
O'rgimchak turgan joydagini ochish kerak va o'rgimchak yopilib qoladi, u yerdan ham bir narsa chiqadi menimcha. Voy, bu munafa solayotgan sekin o'g'il. Tezroq bo'l, tezroq bo'l. Men kalitni olishim kerak. Hop, ozgina o'zing harakat qila turmay, hozir 3-chi qavatga borib kelay. Voy, kalitini tushirdi. Hop, kiramiz tepaga. Kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni bosib tashlashni unutmang. Voy, o'rgimchak yotibdi. Birinchi narsadan tekizish kerak. Uuu, darro tegdi. Zo'r bo'ldi. Buni ichidagini olamiz. Bu nima? Rusty padlock. Voy, bu hozircha kerak emas, chunki asosiy eshikdan ko'p narsa qilib qo'ydik. Asosiy eshikdan qochgim kelyapti. An empty play. Pastga tushamiz. Ketdik. Granny kelmayaptimi? Buni ichida nima bor edi? Hech nima yo'q. Bo'ldi, pastga ketdik. Tush sekinlik bilan. Granny haliyam uxlayotgan bo'lsa kerak. 2-3 daqiqa bo'ldimi, bo'lmadimi? Granny qani, Granny haliyam uyg'onmadi, mancha topolmayapman. O, mana, salom. Bitta otaman bo'ldi. Yana o'zi endi uyg'onganda yana uxlaydi. 2 daqiqa. Ha, avtomat bilan o'tsa 2.5 daqiqa, bu bilan o'tsa 2 daqiqa. Bo'ldi. Bu yerdan kalitni olamiz. Kalit qani? Kalit. Ha, mana endi bu bilan podvalni ochish mumkin. Tashqarini va uyni ko'rib bo'ldim. Boshqa narsalar chiqmadi. Menimcha hamma narsa endi podvalda. U eng yomon ko'radiganim shu. Grenidan qo'rqmasam ham bu pastdagi o'rgimchakdan qo'rqaman. Voy. Yotishni qarang buni. Bo'ldi, endi atvertkani o'g'ilamiz. Men atvertkani o'zim bilan birga podvalga olib ketishim kerak. Screwdriver. Okay, let's go. Podvalga. Ozgina bo'lsa ham qo'rqamiz endi bu podvalda. Buni otam. Voy. Xo'p, tushib ketdim, bo'ldi. Keyin yana tushishga harakat qilamiz. Shunchaki bu screwdriverni otmoqchi edim. Orange, hozircha shart emas. Pastga tushamiz. Hop, uni otamiz bu yerdan. Orange'ni ham otib qo'yamiz agar kerak bo'lib qolsa. Tush. Bo'ldi, endi screwdriverni olamiz. Ketdik. Endi qo'rqishni boshlaymiz. Salom, o'rgimchak. Qo'rqmay tur, to'g'ri, tavakkal yuraman. Voy. Uni tagiga kiramiz. Salom. Kel. O'zim seni kelishingni o'ylayapman. U avtomobildan qochish niyatim yo'q, chunki eng osoni avtomobildan qochishman. Qayerga qo'yish uchun? Yoki bu tarafdan qochaman, yoki asosiy eshikdan qochaman. Kirib ulgurdim. Bunga ham 3 ta narsa kerak. Ularni bittasini ham topmadim qani. Hop, bu bilan ochamiz. O'zgina tinch edi. Safe key kerak menga. Safe notch uchun otvertka endi shart emas. Buni uyimizga olib borib tashlaymiz. U qayerda? Qayerda? Chiqmaydimi? Faqat qo'rqitma, iltimos. U tarafda yo'qmi? Ha, yo'q, bo'ldi. Endi qochish imkonimiz balandroq. Assalom. Aylanib kel. O'zgina kutamiz. O'rgimchakdan qo'chyapman. Bo'ldi, o'rgiramiz. Kel. Bitta safe-keyni olib ulgurdik. U ham yaxshi. Safe-dan ham chiqish mumkin, bu yerga otamiz. Va yana harakat qilib ko'ramiz. Ko'p narsani qildik. Meni hali 4-ta kunim bor. Chiqib qolmaydimi? Hop, bu tarafdan nimalar bor ko'ramiz. Playhouse-key. Zo'r narsa chiqyapti. Chiqmay turamiz, ozgina kutamiz. Bo'ldi, tegma. Endi chiqmoqchi edim. Voy, yuzini qarang. Buni o'rgimchak deb atagim kelmayapti. Bunga ham nom qo'yaylik. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Zo'r idea bo'lsa qo'yib yuboramiz. Bo'ldi, tepaga ketdik. Bu yerda nima bor? Mit. Hozircha menga shart emas. Bo'ldi, pastga tushamiz. Bu yerda hech nima yo'q. Playhouse key bilan tashqariga buni otib kelamiz hozir. Safe key'ni ham esdan chiqarmaslik kerak. Granny chiqib qolmasa bo'ldi. O'rgimchak yaxshigina qo'rqitadi. Tepadagi 3-chi qavatdagi o'rgimchakdan qutuldik. Endi pastdagi o'rgimchakdan qutula olmaymiz, lekin Granny'dan qutulish mumkin. Playhouse key. Bo'ldi, tashqari tinchroq. Bo'ldi, ochildi. Endi 2-ta dumaloq narsani topish kerak. Bo'ldi, buni bosib ketaylik. Bo'ldi, ketdik ichkariga. Endigi maqsadim pastga tushib, pastni yaxshilab qarash. Bu kerak menga. Playhouse ochdik. Endi buni olib boramiz va taqamiz freeze tram. Bu ham shart emas hozircha. Bu yerda nimalar bor? Hech nima yo'q. Bu yerda narsa chiqadimi o'zi? Uni ostiga ekramiz. Bu yerda ham hech nima yo'q. Bo'lda ketdik. Endi buni tashqariga olib borish kerak. Asosiysi playhouse bilan xonani ochdik. Bu yerdan yaxshigina kela chiqsa zo'r bo'lardi. Voy. Granny.
Yoramız, yoramız. Koçtik, paske koçtik. Oo, turp, buyurdu, turptu. Kür olması gerek. Oy, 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 korup kaldı. Gel sen de korkmayma, umma, korkma yapma. Kuralım yok olsan hem korkmayma. Gel akol, o gün ne yaşlanamız. Kürt akol indi. Ne kılıp durup sen? Niye gitme yaptın? Okey, okey. Come on, come on. Valla ket akol. Uuuu, bu avazı cüda ham çok geteydi. Getti mi? Benimce getti, şimdi taşkarga çıkışıya hareket kılış gerek. Vay, opa canım beni. Vay, kapkanı ham şuna kılıp koyadım. Bunge kanatlı düşen mi? Zor, kelles işliydi lakin. İdiyege gap yok. Valla ketti taşkarga çıkalım zendi. Bunu taşkarga koyup gelirken bemol yoramız. Bu asosiyse Granny uşlay olmadı. Olmasından çıkıp gittik. Narsa juda ham ko'payib ketibdi Granny birda. Juda ham qiyinlashib ketgan. Bilmadim ekstremga qo'yib o'ynasa qanaqa bo'ladi. Mintalaygan keyin ekstremga qo'yib o'ynayman. Opani qo'yamiz bu yerga. Bo'ldi endi o'ynadan kiramiz. Granny'dan unchalik qo'rqmayapman. Lekin uni pastga tushganda podvaldagi o'rgimchakdan juda ham qo'rqaman. Voy yana qopqon qo'yapti. Qopqoni ko'payib qolibdi. Voy salom. Faqat shu ovozi jonga tegadi. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Nimalarni olib ketsak bo'ladi pastga? O, qopqonga tushib qolmay yosasiz. Qayerda? Qayerda? Buni olib, hozir yana otamiz, 2 daqiqa uxlatamiz. Oy, kelyapti. Ko'zlari oqarib ketgan. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Jonga tegdi. Jonga tegdi bu qo'llay bir. Hozir buni uxlatmasa bo'lmaydi. Qani o'qqani qo'qmoq. Xo'p, buni olamiz bo'ldi. Podvalga ketdik, shart emas uni och. Podvalga ketdik. Bu bilan uni asos ikkinchi xonalarni ochsa bo'lar. Tushamiz pastga. Orange, orange hozircha shart emas. O'rgimchak qani? O'rgimchak yo'q. Yo'qqa ketdik. Buni qo'ysak, uni ikkinchi xona ochiladi. Ochamiz. O'rgimchak kelmayaptimi? Shu podvalga tushsam yuragim juda ham boshqacha bo'lib ketadi. Bilmadim nimaga. Shu joyini zo'r o'ylab topgan lekin. Chunki Granny'ni o'zi bilan qo'rqitish mumkin emas, bo'ldi. Bu tarafga kiramiz. Buni ichida nima bor? Voy, hech nima yo'q. Agar bu tarafdan narsa chiqmasa, shuncha harakat bekor ketgan bo'ladi. A, yo'q, bu chiqdi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Playhouse'ga boramiz endi. Ikkitasini ham topdik. Granny'ning, voy, Granny emas, bu o'rgimchakning ketishini kutamiz endi. O'rgimchak keldi. Bo'ldi, bo'ldi, qochdik, qochdik. Chiqib qolmaydimi? Bo'ldi, omadimiz keldi. Endi tashqariga chiqamiz. Bu playhouse'dan ochish kerak. Ichidan narsa chiqishi mumkin. Voy! Sevgini esimdan chiqaribman. Voy, Granny. Salom. Bu yerda o'tolmasa kerak. Voy, qayerdan kirmoqchi bu? Hop, buni otamiz. Sevgini olamiz. Voy, yana kelyapti bo'ldi. Avtomobilni aylanib qochamiz. Bunchalik qo'rqinchli emassan. Ko'zlari qizarib qolibdi. Juda ham qattiq jahli chiqayotgan bo'lsa kerak meni ushlamayotgani uchun. Birinchi navbatda seyfni ochamiz. O'zi asosiy eshikni ochish uchun nimalar qoldi? Voy, bu hozircha shart emas. Seyfga kerak emas. Granny ketdimi? Endi chiqyapti. Pastga ketdik, bo'ldi, playhouse'ga buni taqamiz. Ochamiz, buni ichidan nima chiqishi mumkin? Menga kerakli narsa chiqsa zo'r bo'lardi. Voy, sparkla. Menga hozircha bu shart emas. Buni umuman foydalanib ham ko'rmadim. O'zi buni nimaga foydalanadi? Iltimos kommentariyaga yozib, bu yerni ham ochish kerak. Menga ответ kerak bo'ladi. Kommentariyaga Spark Flagni nimaga foydalanadi? Shuni yozib qoling. Men o'zim bilmayman, rostda. Bu ovoz jonga tegdi. Buni olamiz. Xo'p, buni ham foydalanib ko'ramiz pastga. Voy, qopqon. U yaxshi joyga qo'ydi. Shu hurmating uchun tushib beraman. To'g'ri joyga qo'yganing uchun. O'zi qani? Xo'p, buni olamiz. Uxlat, voy. Oqna olaman desam juda tezroq kelib qolyapti. Bir aylanay va oqna olay va otay buni. Oqqani oq, oq, oq. Oqni oy, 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 oy. Ket. Meni qo'rqitmoqchi bu. Qancha marta o'ynaganimni bilmaydi lekin. Oq, bu yerga ketdik. Pastdan atverkani ham olib ketish kerak chunki qo'rqishamiz. O, yana qo'rqish boshlandi. Uranishni ham foydalanmayman hozircha. Tavakkal yugurib borsam ekan yana. Tavakkal, tavakkal yuguramiz. Tavakkal, tavakkal. O, chiqmadi bo'ldi. Zo'r.
Bunu nasıl yegramız? Atölyekanı, atölyeke bu tarafta yegram. Bunu bu yerde takamız oldu. Bu yerden, eğer bu yerden koçuş için bizge padlock yegrastik. Ve chain cutter, ikisi gerek buladı. Tayokunu taptik. Oldu atölyekanı olup getirmiz. Avtomobilden koçuşayım ben. Ya ki şu yerden, ya ki asosiye çektim koçaman. Kim ayıp? Uuuuy! Day number 3. Okay, let's go. Aytgandim u o'rgimchakdan qo'rqish kerak deb. Bani hayot qo'rqitdi. Bo'ldi, ketdik 3-chi kun. Pastdagi qavatdan qochish uchun 3-chi qavatda kalit bor edi. O'shani olib ketish kerak. Tepaga yetdik. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Tepada podvaldan qochish mumkin kalit bor edi. Ha, shu. Endi agar pastdan qochish mumkin bo'lsa, yana bitta narsani topish kerak. U ham bo'lsa, ana kesadigan, zanjirni kesadigan narsa. Shu 3-chi kunni o'zida ham qochishga harakat qilib ko'raman. Agar 3-chi kun topib qochsam, like bosasizdan umidman. Ketdik, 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 ketdik. Yana bir marta. İn korkunç bir joy podvalga harakatib ko'ramiz. Ketdik, yana tavakkal borib ko'raymi? Yoki shart emasmi? Hop, tavakkal, ketdik, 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 tavakkal. Voy, bu tarafda emas. Qato tarafga yurdim. Voy, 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 voy. Yaxshi, yaxshi. Ulgursam kerak. Ulguraman. Bo'ldi, bo'ldi. O'zimizni o'zimiz olamiz. Qo'rqmaymiz. Kimayapti? Bu tarafdan chiqamiz endi o'xonaga kirib olish mumkindir. Voy, voy, voy. Ulgurdim, ulgurdim, ulgurdim. Buni ochamiz. Bu aylandı buldu. Endi faqat zanjirni kessak, chain cutter kerak bo'lar ekan bizga. Agar zanjirni kessak, shu pastdan qochishimiz ham mumkin. Bo'ldi endi. Yana shu yerda ushlab olmasa bo'ldi. Atverkani ham olib olay. Hop, bu tarafga boramiz. Uni bu tarafga chaqirib chiqib ketamiz. Kel, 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 kel. Qayerda? Nimaga kelmayapti? Hozir tobaga chiqsam, qulib qolsam, 3-chi kunda qocha olmay qolaman. Men o'zim 3-chi kunda qochishim kerak. Buni otamiz. Endi kelsa kerak. Hoy, o'rgimchak. Yana bir marta otib ko'ramiz. Ovozini eshitib kelsa kerak. O'rgimchak. Opa, ottik. Endi kelsa kerak. Ooo, bo'ldi, bo'ldi. Baqirma. Buni jaqib juda ham tez. Kel, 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 kel. 1 2 3 bo'ldi, qochib. Oo, chiqib ketishni uddaladim. Eng yoqimsiz ovoz bu men uchun. Bo'ldi, pastga tushdik. Endi u kesadigan narsani topish kerak. Endi asosiy eshikdan qochishim kelmayapti. Pastdagi o'rgimchak uyidan qochishim kelyapti. Chunki u juda ham ko'p qo'rqitdi meni. Granny, Granny qayerda yuribdi? Tepaga chiqamiz. Bu yerda Granny yo'qmi? Buni ichida nima bo'ladi? Xo'p, kesadigan narsa bu tarafta emasmi? Yo'q, bu yerda yo'q bo'ldi, ketamiz. Ya'ni bu tarafdan kelib qolsa bo'ldi. Uy, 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 uy. Juda ham to'g'ri topdim. Pastga ketdik, qochamiz. Kesadigan narsa qayerda bo'lishi mumkin? Shu yerdamidi? Chain cut. Ha, bo'ldi, bu chain cut kerak bo'ladi. Agar tavakkal yana o'sha xonaga kirib olsak bo'ldi. O'zgina qoldi, o'zgina qoldi. Endi hammasi shu o'rgimchak kalga bog'liq. Qochib ketish mumkin endi. Qayerdasan? Yana bir marta tavakkal yuguraman. 1 2 Hop, ketdik. Uy, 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 uy. Uy, endi kirmoqchi edim. Juda zo'r. Bo'ldi, bo'ldi. Endi qochishim kerakmi? Ooo, qochdik, qochdik. Salom, Granny. Voy, buni tayyor yaqin qilib ko'rding. Voy, sig'ir ekansan, nega quvlamading meni? Uchinchi kunda qochdim. Like bosib qo'ying. Voy, buni yuzini. Shu juda ham ko'p qo'rqitdi. The end. Mingta like bosa ki, ekstrem rejimda qochishga harakat qilaman. Sizlar bilan Alisher edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.